Oh, va nihoyat yetib keldim. Mana shu yerdan o'zimga ochib olmoqchiman. Shunda ozgina bo'lsa ham pul ishlashim mumkin bo'ladi. Ha, так, deyarli yetib keldim. Endi mashinani парковка qilsam bo'lgani, qolgani bir gap bo'lar. Shunda mana shu yerdagi binoni sotib olsam bo'ldi, hammasi zo'r bo'ladi. Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan men. Bu yerda meni bir kishi kutib olish kerak va u menga mana shu do'konni sotmoqchi. Oh, ha do'stlar, bu yerni arendaga olamiz. Salom. Mana shu yerni sotib olmoqchi edim. Ha, yo'q e. Jin ursin, menda uncha pul yo'q, lekin mayli, bor budimni berishga tayyorman bu do'kon uchun. Ha, shunaqami? Yomon emas, yomon emas. Rostdan ham shunday bo'lsa. Yo'q, e, qani ko'rsatingchi, hozir ko'ramiz hamma. Qo'yil, qo'yil, endi do'konim bor. Katta rahmat sizga. Oha do'stlar, endi bizni o'zimizni do'kon bor va qiziqayotgan bo'lsangiz, nima uchun bizga do'kon kerak deb, hammasi oson. Men bu yerda mebel magazinini ochmoqchiman. Xo'sh, hammasini buyurtma qilamiz. Hammasi bizga kerak. Oh, давай. Bo'ldi. Kerakli hamma narsani oldik, endi bemalol do'konimizni yuritsak bo'ladi. Bizda bu yerda do'kon bo'ladi. Oha. Ha, bu yerda do'kon ochildimi? Ha, ha, bu yerda mebel do'koni bo'ladi. Keling. Ho, albatta kirib o'taman. Aha. Mayli, men ketdim. Xo'p, yaxshi boring. Qiziq, do'konga neto qaraganday bo'ldimi? Xo'sh, o'zi qayerda yashar ekan bu? Ha, do'konni kuzatyaptimi? Tushunmadim. Hoy! Ha, ketib qoldi. Okey. Bu birozgina g'alati, lekin hech qisi yo'q do'stlar. Bizda endi do'kon bor, faqatgina mebellar yo'q, lekin ularni zakaz qildim va bir necha soat ichida menga olib kelib qolishlari kerak. Xo'sh, endi mana bularni ham hammasini olishimiz kerak. Bo'ldi do'stlar, endi bemalol kutsak bo'ladi. Assalomu alaykum, menga bera olasizmi? Menga mebellar. Ah, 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 mana ushla. Oh, katta rahmat sizga. Choy chog'i kerakmi? Yo'q, men ketdim. Aha, bo'pti, yaxshi boring, janob aravali kuryer. Qoyil, qoyil, qiziq. Menda bu yerda konkurentlar bormikan? Shunchaki raqobatchi bo'lishni istamagan bo'lardim agar avvaldan klienti bor magazinlar bo'lsa bu yerda. Ha, mayli, umid qilamanki, unday emas. Xo'sh, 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 endi mana bu butilkalarni tashlab yuborsam ham bo'ladi. Bizga keragi yo'q. Birinchi klientlar kelishini kutib-kutib charchadim. Qachon kelisharkin? Hatya hali bu yerda hamma narsani tozalashimiz kerak. Qutilar bor ekan, ha, qutilarni ishlatishimiz mumkin albatta, lekin baribir ham bizga qo'shimcha narsalar kerak bo'lgan bo'lardi. Shuning uchun ham shularning orqasidan bora qolay hozir. Shu ishni qilganimiz ma'qul. Yonimizda yana bitta do'kon bo'lishi kerak. Menimcha ikkita ham bo'lishi mumkin. Hozir borib hammasini ko'ramiz. Ha, bitta do'kon bor va oppa, bu nima ekan, bankomat va o, buni qaranglar. Bizni polga ketadigan blokni ko'ryapman. Yaxshi, shuni sotib olganimiz ma'qul. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Xo'sh, menga kvarts blokidan bering. Yaxshi, 20 ta va instrumentlar. He, he, puli qancha bo'ladi? 14 ta 5 mingtalik. O, 14 ta 5 mingtalik olishingiz mumkin. Mayli, men ketdim. Ay, так, yoma yopish kerak va bo'ldi. Endi bemalol ishimizni davom ettirsak bo'ladi. Do'konimiz hozir yangidek bo'ladi va klientlar kelishni boshlaydi. Mana shunda biz boyib ketishimiz mumkin bo'ladi. Faqatgina eshik biroz qiyshiqmi? Okey, okey. Так, endi kelinglar, mana bularni hammasini olib tashlashda davom etamiz. Bizga mana bu kerak bo'ladi, chunki sandiqning ichida hamma mebellarimiz turibdi va oh, bularni ko'pligini, ha, hozir ham yo'qni tozalab olsak joylashtiramiz, lekin mana bu bir ikkita pautinalarni ham olib tashlashimiz kerak, ammo ularni olishga afsuski instrumentim yo'q. Hech bo'lmasa pichoq bo'lganda ham yaxshi bo'lardi, lekin bizda hattoki afsus pichoq ham yo'q. Shuning uchun ham boriga shukr qilishga majburmiz do'stlar. Nima ham qilardik? Pichoq bo'lmasa qo'lda tozalaymiz. Oppa, buni qaranglar, qo'shni ham bor ekanmi? Ha, mayli, qo'shninikiga bizni kvarts blok ketib qolmasin, boshqachasiga yopamiz. Bo'ldi, hammasi o'z joyida. Endi pautinalarni olib tashlasak yaxshi bo'lardi albatta, lekin afsuski bizda buning uchun instrumentlar yo'q. Nima ham qilardik? Birin ketin, o, buni qaranglar do'stlar, bu yerda podval bo'lganmi? Narvon turibdi. Qiziq, qiziq, ha, mayli. Bo'ldi, endi yopib tashlaymiz hammasini. Birin ketin yaxshilab yopishimiz kerak. Ajoyib. Zo'r. Mana bu ortiqcha narsalarni ham olib tashlaymiz. Bloklarni olishimiz kerak, korobkalarni olishimiz kerak, qutilar ham qolmasligi kerak. Так, qo'lda qilsam menimcha eng tez bo'ladi korobkalar sindirish bo'yicha va bunisini bolta bilan ajoyib, hamma yo'q toza bo'ldi, bo'sh bo'ldi. Endi faqatgina O'zimizni ish joyimiz uchun mebellarni qo'yib chiqsak bo'lgani. Bizga ham stol va bittagina hech bo'lmasa kreslo kerak bo'ladi o'tirishga, klientlarga xizmat ko'rsatish uchun noutbukni qo'yishga va hujjatlarni ham o'shani ustiga qo'yamiz. Qaysini olsam ekan, ha, do'stlar, nima deb o'ylaysizlar? Qaysi eng chiroyli rang? Xo'sh, oqini olamizmi? Ha, mayli, oq yo'q do'stlar, axir polimiz oq. Yaxshisi qorasidan olamiz kontrast bo'lishi uchun va albatta qizilidan. Ha, kiyimimga mos bo'ldi qora stol va qizil mana shunaqangi ajoyib kreslo, xuddiki meni qizil рубашка m va qora ishtonimdek. Buni bu yoqqa va bo'ldi. Xo'sh, qani noutbukni ham o'rnatishimiz kerak. Yaxshi, endi esa hujjatlarni, так, hujjatlarni qo'ya olmayapman, sekin mana bunaqasiga qo'ysak bo'ldi. Ajoyib, yaxshi. Endi esa shu yerda o'tirib bemalol, ayo, ozgina noutbuk. Te, oh, ё-моё, ilinib qoldim. Так, tushishim kerak. Chin ursin, ikkitami bu yerda? Yo'q, bitta, nimaga tusha olmayapman? Ё-моё, давай, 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 ozgina qoldi. Huh, bo'ldi, sekin. Endi bularni сразу olib tashlamasak bo'lmaydi. Ko'rib turganingizdek, juda ham xavfli narsalar. Ha, mayli, hozir boramizda do'kondan yana ozgina olib kelamiz. Так, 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 mana shu yerda bo'lishi kerak. Xo'sh, adashib ketardim hozir. Salom, salom. Menga oppa, mana bu pichoq bo'ladi. Katta rahmat. Ehe, mendan qancha? Istaganingizcha berishingiz mumkin. Unda mana sizga 12 ming so'm. Katta rahmat. Arzimaydi. Bo'ldi do'stlar, endi bizda pichoq bor, borib bemalol hammasini kesishimiz mumkin. Так, qani endi mana bularni ham olib tashlashni boshlaymiz. Zo'r. Bunisini ham olishimiz kerak. Yaxshi, endi esa mana bularni ham hammasini birin-ketin olamiz, olamiz. Ajoyib. Endi коробка larni ham kelinglar salgina boshqa joyga qo'yamiz, chunki ular ozgina g'alati turibdi. Bo'ldi. Endi keraksiz narsalarni shunchaki ichiga solamiz va bu yerdan ketishimiz mumkin. Ya'ni o'zimizni asosiy ishxonamizga, chunki bu yer склад bo'ladi. Ha, do'stlar, так, kelinglar endi mana bularni birin-ketin qo'yishni boshlaymiz, stol stullarimizni va divanlarni, chunki klientlar kelganda ko'rishlari kerak ularni. Bu tarafga faqatgina bittali, bu yerda esa eng kattalarini qo'yamiz. Ajoyib. Ularni ustma-ust qo'ysa ham bo'ladi, hammasi chiroyli bo'lib ko'rinishi uchun. Так, mana bunday. Endi esa yana qanaqa ikkitaligimiz bor? Ha, mayli, hozircha borini qo'yib turamiz, keyin esa ko'ramiz yana. Bo'ldi. Так, так, boshqa yo'qmi? Aha, tushunarli. Hozir yana ko'ramiz bu yerda qanaqa ranglardan bor. Qorasidan bor ekan, qorasini afsuski qo'yishga joy qolmadi. Kelinglar, divanlarni olishni boshlaymiz endi va yana nima bor ekan bu yerda? Mayda chuydalarni ham olamiz. Yaxshi, qizilidan. Ajoyib. Bularni endi qo'yishni boshlaymiz. Qayerga qo'ysam ekan? Ko'rdinglarmi? Ozgina qiyshiq qo'yilgan ekan eshik, afsuski, lekin hech yo'q. Keyinchalik to'g'rilab olishimiz mumkin bo'ladi. Yomon emas, yomon emas. Yaxshi turdi. Endi kelinglar. Oh, ursin. Menda кирка bormi? Кирка ni qayerga qo'ygandim? Xo'sh, bu yerda emas. A, mana. Ajoyib. Hozir mana shuni, так, qani yana yana yana, aha, bo'ldi. Кирка o'z joyida ekan. Birdaniga birinchi slotga negadir olmadi. Okey, endi yoniga qo'yamiz va qolganlarini ham qo'yib chiqishimiz mumkin. Mana bunday ajoyib bo'ldi. Yaxshi. Endi esa yana topishimiz kerak, nima qo'yishimiz mumkin. Mana bu divanni qanday qo'yishni bilmayapman. Kelinglar, bu tarafga qo'yib bo'lmaydi. Mana buni yonidan qo'yib boramiz. O, ajoyib. Faqatgina qo'l qo'yadigan va suyanadigan joylari yo'q bo'lib qoldi, lekin mayli. Xo'sh, qani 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 yana nima bor ekan? Oq stol, ajoyib. Shuni ham qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Xo'sh, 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 kelinglar endi yana katta ko'k stolni olamiz, to'rttalikni va qayerga qo'ysam ekan? Mana bu yerga aniq qo'yib bo'lmaydi, chunki yo'q do'stlar, oq stol ekan bu, ham mayli, oq sig'di. Mana bu katta ko'k stolni bilmadim qayerga qo'yishni. Mana bunda ikki xil bo'ldi. Bunisi surishga osonroq to'rt oyoqliga qaraganda. Так, endi esa buni ham qo'yishimiz kerak qanaqadir qandaydir qilib, lekin qo'ya olmayapman. Jin ursin, qaysi tarafdan qo'ysam qulayroq bo'ladi. Menga mebel kerak. Xush kelibsiz, qanaqasidan? Iloji boricha oq rangidan. Ana, ko'rishingiz mumkin. Menga eng boshidan shu yoqdi. Mayli, ana shundan va Xo'sh, yana xo'sh, mana bunaqangi oq stoldan, oyog'i to'rttalik bo'lmaganidan. Aha, keyinchi mana bunaqa kattasidan xohlamaysizmi? Ha, zo'r bo'ladi. Mayli, o'shandan ham qo'sha qoling. Qancha bo'ladi mendan? 600 dollar. 600 dollar ola qoling. Aha, katta rahmat va yana bilasizmi, доставка uchun ham yana 100 dollar. Доставка? Ha, bizda afsuski pullik. Mayli. Va yana o'rnatib berishga ham 100 dollar to'lashingiz kerak. Aha, bo'pti, olishingiz mumkin. O, katta rahmat. Manzilni ham berib keting. Aha, aytgancha manzilni unutishimga sal qoldi ya. Ha, ha, manzilni bera qo'ying. Bo'pti, mana ushlang. Oh, katta rahmat sizga. Bo'pti, hozir olib borib beraman hammasini. Так, do'stlar, mana birinchi klientimiz ham keldi. Qo'yinglar endi narsalarni olib borib borishi bir Afsuski, bizni binoda eshiklar yo'q. Oh, ochiq ekan. Sal qolsa podyezddan narsa o'g'irlaganini ko'rib qolishlari mumkin edi. Xo'sh, yopishimiz kerak bo'ldi. Ha, ajoyib. Yaxshi, endi tepasini nima bilan yopsam ekan? Ha, buni ham bilmayman. Mayli, hozir topamiz. Так, shu yerda blok. Opa, mana shu bloklar o'ylaymanki yetadi tepasi bilan yaxshilab yopishga. Ha, mana hammasi zo'r chiqdi. Endi hech kim olib ketib qolmaydi ichkaridagi narsalarimizni. Endi esa bemalol borishimiz mumkin bo'ladi yangi zakazchimizni yoniga. Qani, ketdik, do'stlar. Olg'a, так. Unchalik ham uzoqda emas ekan. Bo'ldi, qani ketdik. Gazni bosamiz sekin sekin. Xo'sh, bunaqangi mashinani birinchi marta haydashim, shunga birozgina qiyin bo'ladi. Hech qisi yo'q, do'stlar. Qani ketdik. Yaxshi. Так, mana bu yerdan burib olishimiz kerak asta sekinlik bilan va bo'ldi. Hozir yetib boramiz binoga va hammasini olib borib bersak bo'ladi. Mebellarni topshirganimizdan so'ng dam olamiz, chunki bir kun ichida 800 dollar ishlab oldik. Albatta, bundan ko'ra ko'proq sarfladik do'konni yuritishga, lekin hech qisi yo'q, do'stlar, sof foyda. Xo'sh, bo'ldi, mana shu yerda to'xtatsam bo'ladi o'ylashimcha. Endi esa aytgancha bo'ynimni buralishiga bir qaranglar. Xuddiki o'liklarnikidek. Так, bo'ldi, endi bu yerdan bemalol ketishimiz mumkin. Endi esa tepaga chiqamiz. Qaysi qavat ekan, a? Aytgancha biznikida qutini kattasi ekan, zo'r. Endi esa tepaga chiqishimiz kerak. Nechinchi qavatda? Aha, tushunarli. Xo'sh, hozir o'zi nechta qavat chiqdim? Hozirgi так, a, так, adashibman, bir qavat tepaga chiqib ketib qoldim. Ha, to'g'ri, to'g'ri, bittagina pastga tushishimiz kerak. Yaxshi. Mana shu, opa, bu yerda ham bunaqa quti. Yaxshi, faqatgina kattasi ekan bizda kichkinalardan. Xo'sh, mana shu kvartira bo'lishi kerak. Hoy, uyda kimdir bormi? Hoy. O, salom. Ha, mebellaringizni olib keldim. Так, mana hammasi o'zimda. Xo'sh, mana bularni hozir joylashtiramiz. Aha, mana shu yerga bo'lsa, shu yerga-da. Katta rahmat. Xo'p, Endi esa bu yoqqa, qayoqqa? Shu burchakka ikkitalikni. Aha, mana qolganicha. Qolganini tashlashingiz mumkin. O, ish joyi ekan bu yer. Xo'sh, bo'ldimi? Ha, endi ketishingiz mumkin. Katta rahmat sizga. Ha, aytgancha, nima? Mayli, yopib qo'ydi gapimni oxirigacha eshitmasdan. Eh, bo'pti, do'stlar, endi oh, yiqilib ketishimga sal qoldi. Agar o'sha yerga qadam bosib yuborsam, tamom edi. Bo'ldi, endi qaytib mana bu yerdan aylanib kelamiz va tushamiz. Hattoki hech bo'lmasa reshotkalar bilan to'sib qo'yish kerak bu yerni, juda ham xavfli, ayniqsa bolalar o'ynaganda. Mayli, endi o'zimizni ishxonamizga qaytishimiz mumkin, chunki bugungi ishimiz juda ham zo'r bo'ldi. Qani, ketdik, endi gazni bosamiz. Yaxshi, olg'a ishxonamizga borishimiz kerak, chunki baribir ham eshiklarni ochiq qoldirganmiz va bu borada ehtiyot bo'lish kerak. Shaharda o'g'rilar va aqldan ozganlar ko'p. Hech narsa qila olmaymiz, yoqib ketishsa, ya'ni yong'in bo'ladi yoki narsalarimizni olib ketib qolishadi. Xo'sh, nimagadir bo'sh ekan ovqat yeydigan joy ham. Mayli, endi asta sekinlik bilan mana bu yerdan kirib olamiz. Ajoyib, yaxshi hamki bu yerda bolalar yo'q, aks holda g'ildiraklar tagida qolib ketishsa juda ham xunuk narsa bo'lardi. Bo'ldi, endi qaytarib olib kelishimiz kerak, mana bu yerga qo'yamiz bu safar. Bo'ldi. Aks holda hozir kech tushadi, bolalar maydonchaga chiqqanda mashinaga teginishlari mumkin. Men esa bunday bo'lishini xohlamayman, axir yangi mashina bugun.